Mana biz aynı vaqtda A380 magistral yo'lining Muborak tumanidan o'tuvchi qismidamiz. Kuni kecha 15-avgust kechasi 21 22 oralig'ida xuddi mana shu joyda juda mudhish avtofalokat sodir bo'lgan. Gentra va Spark avtomobili xuddi mana shu yerda to'qnashgan va ikkalasi ham yonib ketgan. Ushbu falokat oqibatida 8 kishi nobud bo'lganligi aytilyapti. Mana bu yerda o'sha biz ko'rgan video tasvirlarda suv o'chirilgan holati va butunlay mashina yonib ketilgan. Aynan voqea bo'lgan joyga yetib kelganimizda mashinaning qoldiqlari mana shu pastlikka tushirib tashlaganligiga ham guvoh bo'ldik. Mana bu yo'lning holati sizni qoniqtiradimi? Realni qaradigan bo'lsak, uncha qoniqtirmaydi. Nimasi qoniqtirmaydi aynan? Yo'llar talabga javob bermaydi. Endi salgina remont talab bo'lib qolgan, remont qilish kerak deb o'ylayman menimcha. O'sha yo'l transport hodisasini tez-tez aynan mana shu hududda ko'p bo'ladi deyapti. Shu fikrga qo'shilasizmi? Qo'shilaman. Avvalroq ham bir bo'luvdi shu yoqqa. Mana kamera qo'yilgan, kameradan o'tgan joyga yana shunaqa bo'luvdi avval ham. Bu yoqqa kechishsak, yana chiqqan ekan shunday narsa. Bugün ne mana remont boshlashibdi, endi chalabla bo'lsa remont boshlashibdi. Vanna bo'lyapti-ku o'zi. Aniqda bu mashinani olib qochish. Oldin ham shunday avariya bo'ldi-ku yaqinga undan oldinroq ham. Endi harakat qilasiz iloji yo'q uni garajga tushmaslik uchun. Qarama-qarshi yo'lga chiqib ketish holati ham bo'ladi. Ayni endi unday qilmaymiz-da, endi baribir tormozlab yuramiz. Biz pastayanda endi biz shoferki. Mumkin mana ko'rapsizki 80 kilometrmiz-da, undan ortiq yurib bo'lmaydi. Juda ham e'tiborimizni tortayotgan bir holat bor. Aynan mana shu hudud mana transport hodisasi sodir bo'lgan nuqta. Mana shu yer garmoshka bo'lgan va yangigina mana qilingan kamida mana 3ta joyida xuddi shunday holat mana. Biz hozir u yoqda o'sha yo'l xodimlarini ko'rdik, mana shu yo'l sozlarni. Endigina mana shu asfalt yotqizib ketishyapti, mana shunday garmoshka bo'lib qolgan o'sha o'ydim chuqur joylarga. Ahvoli bugun ertalab sanavatsiya berdi. Biz bu neyroxirurg bilan birga borib ko'rdik. Ahvoli og'ir. Bot miya lat ishi bor. Bugun kompyuter qildik. Bosh miyada epidural gematoma bor ozgina. Qon quyilish bor. O'ng son suyagining o'rta uchligidan maydalanib sinishi bor. Keyin yuzida, burun atrofida, peshonalarda shilingan jarohatlar bor. Bu otilib ketganda, yerga shqalanganda. Qizni ahvoli og'ir, lekin savollarga javob beradi. Hamma narsani eslab bilib turibdi. Darang kim, onang kim, akang kim, o'zingning isming nima? Bu savollarga to'liq javob beradi hammasiga.